Man sizlarga bu maxluqchani motorini ko'rsatayin. 3,5 атмосферный motor. Voy joningdan. Mana. V6 aka, bu аккуратный ekan, a? Состояние si zo'r. Краска si yo'qmi? Top toza краска. Salon balonlarni ham ko'rsating bitta, u joningdan. Тонировка ga ruxsati bormi? Bor. Bu aka шумка bo'lgan. Полный шумка qilingan 2000 dollarga. Va. 2000 dollarga шумка. Шумка bo'lgan 2000 dollar. 82 ming yurgan. 82 ming yurgan. Man bu narsasiga qiziqaman-da buni. Shunday borasiz. Bu narsalaringizni qo'yasiz va shunday yopib qo'yasiz. Yopilgan emas. 82 ming kam yurgan ekan, a? Aka, narxini Econox narxida qo'yamizmi, yo'q? Yangi yaxshi Xudo Econox xohlasa. narxida. Xudo xohlasa. Yangisini narxidan ham arzon qo'yamiz. Va savdo qilamiz aka. AVD bu полосодержатель, juda ko'p funksiyasi bu. Климат контроль. Monitorlarni qarasin, joningdan qarang, kameracha. Chikuk chikuk, ikkita panorama lyuk. Aka, kengda arkasini ham bitta ochaylik. Ho, joningdan. Bu elektron. AVD Traverse. Arkasi ham katta-da buni. Oh, joningdan. Kattaligini qarasin. Aka, moshinmisan, moshin. Keling, bari o'tiringlar, savdoni qilaylik. Arkasiga o'tiring faqat. Капитанский сиденье da kapitanlarday savdo qilamiz hozir. Ketiring, o'tiring aka. Keling. Yo, bismillah. O, joningdan 220 voltchalar, bu arkasini o'zi ham обогрев larni yoqamiz. Moshin qilib qancha qo'yamiz aka? 33 ming beramiz. Moshina ichida o'tirib bagaj yopaman, qarang. Ko'rdingizmi aka? Iya, Qobiliyati. Kuchli, kuchli. Qancha qo'yamiz? 33 ming beramiz, 33 ming. Aka, 33 ming, 10 safar 33,5 mingga qo'ydim мокрый asfaltini. Ha, Buni endi shunaqa narx qo'yaylik. Odamlar bo'lki shokda qolsin. Shok bo'lsin bu. Hay, 32 ming qo'yaylik agar. Yo'q, aka, keling. 31dan ham pastiga qo'yaylik. Yo'q, Shu bitta rekord uraylik aka, jon aka. Endi- Chelakda ham shov-shuv bo'lsin, Samarqandda ham shov-shuv bo'lsin, O'zbekistonda ham shov-shuv bo'lsin. Bo'ldi, 31 ming qo'yamiz. Kuzatuvchilarimizga. 31dan 100 o'ting men uchun. Men uchun. Men uchun jon aka. 100. Bo'ldi, beraman, mayli. 30 900. Hisob. Olsin. Nomer telefoningizni ayting. 93lik 999 93 00. Mana sizga. Yili 20, 21 mi? 2020, yangi yil kuni chiqqan salondan bir qo'l Yangi yil kuni. hisob ma'lumoti, ha. Yangi bir qo'l hisob ma'lumot salonda. Ha, bir qo'l hisob ma'lumoti. 30 900 dollarga Traverse. Краска toza. Top toza краска, bemalol. Yana 2000 dollarga шумка bo'lgan. Yorib yubordik. Ekranga like bosing. Aka, odamlar obuna bo'lsin, chelakliklarga ayting. Obuna bo'lib qo'yamiz. Obuna Opaxon bo'laylik. ukamizni kanali Karisdaga Karisda. obuna bo'lib qo'yingizlar. Eng arzoni bizda bo'lyapti. Eng arzon Zo'r, yakson bo'lgan mashinalarning narxi Karisda o'zida. Sizni kuzatuvchilaringiz uchun mana shu narx beryapman. Aslida lekin bu mashina 33 ming, 34 ming sota olaman men. Taraf Rahmat. sotsam. Rahmat. Просто pul kerak bo'lyapti yangi yilga. Olsin, mana 30 900 hisob. Zo'r narx bo'ldi. Sog' bo'lingizlar.